Ko'rsatuvimizning mehmon san'atkori Namangan vodiysidan yo'l bosib kelgan xushovoz xonanda Jaloliddin Usmonov tomonidan navbatdagi barchamizni mehr, muhabbatga, oqibatga undovchi mazmunli qo'shiqni e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Marhamat Jaloliddin aka. Sog'inchdan dil ketganida tirnalib shu qo'shiqni bitdim sizga imani Sog'inchdan dil ketganida tirnalib shu qo'shiqni bitdim sizga imani Onam o'tgach qoldim sizga Suyanı opa sizni onam desem meylimi Singlim sizni onam desem meylimi Sizni körsem körgenday kuyaşımını Köksingizge baskın keler başımını Sizdirmasdan artaman ko'z yoshimni Opa sizni onam desam maylimi Singlim sizni onam desam maylimi Uyim to'lar kelsangiz nur ziyoga Sevinchimdan sig'mayman keng dünyaga Şükür sizni menge birgen Xudoga Opa sizni onam desem meylimi Singlim sizni onam desem meylimi Şükür sizni menge birgen Xudoga Opa sizni onam desem meylimi Singlim sizni onam desem meylimi Tinga hol so'rab bormasam Shirin so'zlab ko'nglingizni olmasam Sizni hajga boraman bo'lmasam Opa sizni onam desam maylimi Singlim sizni onam desam maylimi Siz başın aman bulsun de Yılda izaz topkin amet külsün de Onam kebi mihribansız gamım ye Opa sizni onam desem meylimi Singlim sizni onam desem meylimi Onam kebi mihribansız gamım ye Opa sizni onam desem meylimi Singlim sizni onam desem meylimi Opa sizni onam desem meylimi Rahmat. Barchamizni qalbimizdagi mana shu mehr oqibat tuyg'ularini yana bir bor uyg'otadigan mana shunday barchamizni sergaklikka chorlaydigan qo'shiq uchun tashakkur. Va dasturimiz oxirida sizni tomosha qilayotgan millionlab muxlislaringiz bor. Ularga atalgan aynan mana shu Ramazon oyida va yangi kun avvalida chiroyli izhorlaringiz bor. Mana kameraga qaragan holatda yo'llashingiz. Jigarlaringizga marhamat.
Avvalambor mana shu O'zbekiston ahlini, mana shu bizni ko'rib turgan barcha yurtdoshlarimizni hozir mana ülkemizde kezilgan roza ayyom kunlari, roza oyi bilan chin yuragimdan tabriklayman. Bularga faqat sog'lik, salomatlik tilayman. Mana shunaqa ulug' ayyom kunlarga juda ham ko'p takror yetishlarimizni Alloh nasib roza aylasin. Qolaversa mana shu Assalom O'zbekiston ko'rsatuv ijodkorlariga ham ming rahmat sizlarga ham. Mana shunaqa bayramlarga chaqirib tursalaringiz, kelib turaylik biz ham. Sizlarga ham ishlaringizga rivoj tilaymiz, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Yurtdoshlarimiz doim sog' bo'linglar. Xush ko'rdik sizni. Jaloliddin aka. Rahmat. Salomat bo'ling. Xursandmiz. Rahmat.